Hammaga xayrli kun dostlar, Xon Official kanaliga xush kelibsizlar. Mana bugungi videoda dostlar sizlar bilan kompyuterimizga birinchi bo'lib Photoshop dasturini o'rnatishni o'rganamiz. O'rnatib bo'lganimizdan so'ng esa dostlar Photoshopga stillarni, gradientlarni va figuralarni ham o'rnatishni ko'rib chiqamiz dostlar. Mana dostlar, buning uchun bizlarga albatta xuddi mana shu arxiv kerak bo'ladi dostlar. Ushbu arxivni Telegram kanalimdan ko'chirib olishingiz mumkin. Telegram kanalimning aloqasi har doimdagi video opisaniyasida bo'ladi dostlar. Ushbu arxivning razmariga ahamiyat bersangiz, 31 GB deb turibdi. Albatta, bu juda katta. Ushbu arxivni dostlar Telegram kanalimdan screenshot qilib olgandan keyin ushbu arxivga mishkani o'ng tomonini bosamiz dostlar. Hamda mana bu yerdagi Izvlech va Photoshop pakka bosinglar kerak bo'ladi. Ham dostlar, ozgina kutganimizdan so'ng bizga mana bu papka hosil bo'ladi. Shu papkaga kiramiz dostlar. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ikkita narsa bor. Birinchisi bu Photoshop dasturining o'zi, ya'ni 2020 yildagi versiyasi. Bu ham yomon versiya emas, afsuski Repack programmasi. Hamda mana bu yerdagi Style Shape Gradients degan papkaga kiramiz va mana bu yerda dostlar ko'rishingiz mumkin. Ularni albatta videoda oxirroqda ustanovka qilishni o'rganamiz. Albatta shape nimaligini bilmasangiz dostlar, bu shape bu figuralar. Ya'ni Word dasturida bo'lganda ham Photoshop ham figuralar bo'ladi. Mana bu Photoshopni ustiga 2 marotaba bosamiz dostlar va qancha kutish kerak bo'lsa shuncha kutib turamiz. Va bizga mana bu oyna chiqdi. Ushbu oyna ochish bo'yicha ushbu Photoshop dasturini ustanovka qiluvchi fayllarni, vaqtinchalik fayllarni o'sha mana bu C diskga qo'yib turarkan, albatta Photoshopni ustanovka qilib olganimizdan so'ng ularni yo'q qilib tashlaydi. Albatta Photoshop o'chib ketmaydi. Mana bu yerda hech nimaga tegmasdan OK ni bosamiz. Xo'sh do'stlar, bizga mana bunaqangi oyna chiqdi. Ushbu oynani ustanovka qilish uchun ushbu dasturni aytishi bo'yicha отключите интернет соединение перед установкой, ya'ni internetni o'chiring degan. Albatta sizlarda Wi-Fi ga ulangan bo'lsa yoki RJ45 kabel orqali Wi-Fi ga ham internetga ulangan bo'lsa dostlar, internetni uzib turamiz vaqtinchalikka. Albatta mana bu yerdagi Wi-Fi yoki mana buni bitta yoqib qo'yishingizni maslahat beraman. Va dostlar, keyin esa antivirusni o'chirish. Albatta dostlar, menda hozirda Avast antivirusi o'rnatilgan. Juda ko'p antiviruslarda mana shunaqangi narsa chiqib turadi. Va mana shuni ustiga o'ng tomonda bosamiz va mana bu yerdagi endi hamma antiviruslarda har xil upravleniye ekranami Avast, ya'ni Avast antivirusi mana shunaqangi narsa chiqar ekan. Xullas dostlar, mana shunaqangi bo'limni topib olishingiz kerak va ko'rib turganingizdek, mana bu yerdan отключить deb turibdi. Ya'ni отключить na 10 minut, ya'ni 10 daqiqa uchun o'chiramiz. Hamda bu yerda 1 soat yoki bo'lmasam kompyuterimizni perezagruzka bo'lgunigacha maslahatim отключить навсегдаga bosasiz do'stlar, hamda antivirusimiz butun umrga o'chib turadi. Bizga qachonki o'zimiz antivirusni ishlatmaganimizgacha o'chib turadi do'stlar. Hamda mana bu yerdagi barcha pitchkalarni olib tashlashimiz kerak do'stlar va установить degan joyga bosamiz. Va bizga quyidagi oyna chiqdi. Ushbu oynada endi настройка qilib olishimiz kerak. Yuziga do'stlar, albatta rus tilini belgilaymiz. O'zi avtomatik rus tilida turibdi ekan, hamda mana bu yerga biz temaymiz, ya'ni pomalchayni qayerga C diskdagi program files shunaqa papkalarga joylashar ekan, продолжить'ga bossingiz bilan ustanovka qilish jarayoni boshlanadi do'stlar. Albatta hamma kompyuterlarda har xil. Agarda sizda SSD disk bo'lsa do'stlar, unda ushbu ustanovka qilish jarayoni tez bo'ladi. Agarda HDD disk bo'lsa, uni albatta ustanovka qilish yarim soat, 1 soatga cho'zilishi mumkin bo'ladi do'stlar. Menda SSD mi, HDD mi bilmayman degan bo'lsangiz, shunchaki mana shu protoljetga bitta bossing va do'stlar, mana bu oyna 100% bo'lgungacha kutib turing do'stlar. Boshqa hech narsa qilish shart emas. Agarda oxirida birorta oyna chiqsa, OK ni bosib, yoki bo'lmasa menda X bosib chiqib ketishingiz kerak bo'ladi do'stlar. Albatta protoljetga bossingiz kerak. Hozir men protoljetga bosmayman, sababi menda ushbu dastur uja o'rnatib bo'lingan. Mana chiqish xohlaysanmi deyapti. Ha, xohlayman dedim. Bo'ldi. Endi bu oyna bizga kerak emas.
o'zi ustanovka qilib bo'lganingizdan so'ng sizda ham mana shunaqangi narsalar chiqib turadi. Boya aytib o'tganimizdan so'ng fayllarni izvlech qilib oluvdi, ya'ni C diskka ushbu Photoshop dasturini o'rnatish uchun vaqtinchalik fayllarni o'chirib tashladi do'stlar. Xo'sh do'stlar, sizlarda ham ushbu Photoshop dasturi o'rnatib bo'lindi deb hisoblayman. Endi esa do'stlar, ushbu antivirusimizni ochishimizdan oldin antivirusimizni yoqib olamiz. O'ng tomon bosamiz, управление экранами Avast, включите все экраны deb qo'yibdi. Bu do'stlar, Avast bizga ishladi do'stlar. Endi yig'iladigan ishimiz do'stlar, Photoshop dasturini ochish. Agarda Photoshop dasturini ochayotganingizda ошибка чтения установок компьютера yoki будут использование значения по умолчанию deganini yozuv chiqadi do'stlar. E'tibor bermasdan OK ni bosamiz. Mana do'stlar, Photoshop dasturini ham ochib oldik. Endigi qilgan ishimiz do'stlar, boyagi stillarni hamda gradient figuralarni o'rnatish qoldi. Ushbu papkaga qaytishimiz kerak bo'ladi. Mana bu papkaga kirganingizdan so'ng do'stlar, sizlarga mana hangi 4 ta narsa hosil bo'lib turibdi. Mana bu ikkita tepadagisi do'stlar, bu bizga figuralar, mana bu o'rtadagisi stillar hamda mana bu do'stlar gradientlar. Hammasini belgilab olamiz do'stlar, hamda buni olib kelib turib, biz mana bu yerga tashlashimiz kerak bo'ladi do'stlar. Albatta mishkani qo'yib yuborganingizdan so'ng do'stlar, sizlarga taqqa deb o'rnatilib qoladi do'stlar. Mishkani qo'yib yuboramiz. Ham do'stlar, ushbu oyna aytish bo'yicha maksimalni figuralar o'rnatilib bo'lingan ekan, bu albatta bunga qarab o'tirmaydi. OK ni bosamiz do'stlar. Hamda ozginagina kutib turamiz. Yana ham OK ni bosamiz. Yana bir marta OK ni bosamiz. Yana OK. Va do'stlar, bo'ldi. Endiga qiladigan ishimiz do'stlar, mana bu yerda akronga bo'lib kirishimiz kerak. Birinchi bo'lib mana bu yerdagi stil deganga pitchga qo'yishimiz kerak, hamda bizga mana bu yerga stil degan bo'lim hosil bo'ladi. Va do'stlar, bundan pastga tushib ko'ramiz. Hozir 1 daqiqa do'stlar. Mana bu bo'lim kerak emas. Sizlar bunday qilib o'chirib tashlamaysizlar do'stlar. Hamda sizlarda mana hangi 10000 plus stylus degan bo'lim hosil bo'lish kerak papka, ya'ni mana bu yerga bir marta bossangiz do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin, sizlarga 10000 tadan oshiq stillar o'rnatilgan bo'ladi do'stlar. Bo'ldi do'stlar, endigi qiladigan ishimiz figuralarni ko'rib olishimiz kerak. Buning uchun akno degan bo'limga kiramiz, hamda mana bu yerdan figura degan bo'limga bir martagina bosamiz va ko'rishingiz mumkin. Albatta mana bu yerdagi 4 tasi Photoshopni sistemli figuralarda, hamda mana bu yerdagi 2 ta 1990 hamda 10000 plus, bu biz ustunlikka qilgan figuralar. Mana bu yerga papkani nag'asiga bosamiz, hamda ko'rishingiz mumkin, mana bizga shuncha figuralar chiqayapti do'stlar. Ushbu figuralarni qanday qilib chizaman demoqchi bo'lsangiz, uning uchun albatta do'stlar fayl bo'limiga kirishimiz kerak. Создать bo'limiga bosamiz. Ham do'stlar, birorta fayl razrishenasini yozishimiz kerak. Создатьga bir marta bosamiz. Mana do'stlar, ko'rganingizdek bizga mana qanga oyna hosil bo'ldi. Endi yig'ilgan ishimiz do'stlar, mana bu yerda T degan bo'limni belgilashimiz kerak, yoki bo'lmasa klaviaturadan T degan tugmani bossak kifoya. Ekran ustiga bir martagina bosamiz do'stlar, hamda o'zimizni yozuvimizni yozamiz. Misol uchun do'stlar, hamma previewni nomini yozadi, bir bola deb, mana bu yerdagi pichkaga bosiladi. Ham do'stlar, klaviaturadan V tugmasini bosamiz, yoki bo'lmasa mana bu yerdagi mana buni ham belgilashimiz mumkin. Endi do'stlar, mana bu yerdagi slide degan bo'limdan mana bu tekstni belgilab olamiz. Mana tekstni belgilaganimizni ko'rish uchun mana buni o'chirib qo'ysak, bizda mana qanday narsa o'chib qoladi. Mana buni tekstni belgilaymiz, hamda mana bu yerdagi stillar degan bo'lim do'stlar, sal pastroqqa tushib ko'ramiz. Misol uchun mana buni ustiga bir marta bossak, mana ko'rib turganingizdek bizga mana shunaqangi stil ushbu tekstimizga o'rnatilindi. Do'stlar, hammasiga bitta-bittalab bosib ko'rib chiqib, videongizga o'zingizga tayyorlayotgan previewingizga mos qilib tanlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Mana bu yerda juda ham ko'p stillar bor do'stlar. Endiga qilgan ish gradientni ustunlikka qilib ko'ramiz. Misol uchun birorta orqa fongami, agar tekst kabi gradient bermoqchi bo'lsangiz do'stlar, unda mana bu yerda xohlagan mana bu tekstni yoki mana bu fonni yonida katta bo'sh joy bo'ladi. Shu bo'sh joyga 2 marta bosamiz.
Hamda bizga do'stlar still slow-ya degan bo'lim hosil bo'ladi. Biz hozir orqa fonga gradient bermoqchimiz. Mana bu yerdagi naloženie gradient degan bo'limga bosishimiz kerak. Yoki agarda ushbu gradient degan bo'lim sizlarda bo'lmasa, mana bu yerdagi fx ga bosib, naloženie gradient degan ustiga bir marta bossak, mana bizga hosil bo'ladi. Mana buni belgilaymiz. Albatta do'stlar, mana ko'rganingizdek gradient, gradient degani bir nechta rangni o'z ichiga olgan rang deyiladi. Sonuçta mana bunu olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu orqa fonimiz ikki xil rang bo'ldi do'stlar. Albatta uni o'zingiz hosil qilishingiz ham mumkin. Albatta mana bu yerga bir marta bosamiz, hamda mana bu yerda rang chiqadi. Xohlagan rangni belgilaysizlar, mana bu yerda ham xohlagan rang. Okay ni bosamiz, hamda mana bu yerdan ham do'stlar. Noq qilib turib xohlagan rangingizni belgilashingiz mumkin, hamda okay ni bosamiz. Mana bu yerda okay ni bossak, ko'rib turganingizdek orqa fonimiz ikki xil rang bo'ldi. Albatta hozir uncha bo'lmayapti. Endi qolgan ishimiz do'stlar figuralarni chizishni o'rganamiz. Xo'sh, buning uchun bizda figura degan bo'lim yo'q ekan. Albatta sizlarda ham figura degan bo'lim yo'q bo'lsa, mana bu yerdagi birortasini ustiga bosamiz do'stlar, hamda mana bu yerdagi mana bu pichkaga bosamiz, hamda ko'rib turganingizdek mana bu crease effectim Lina Nagravi bo'lishi kerak, adashmasam. Ha, mana shu ekan. Mana shuni ustiga bir marta bosib olamiz do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek bizga mana qanday pasta narsa hosil bo'ldi. Endi do'stlar mana shu bo'limga o'ng tomonni bosamiz. Mana bizni ko'rganingizdek bizga bir bolalar chiqib ketdi. Hamda do'stlar mana bu yerdagi mana bu bo'limga bosishimiz kerak. Mana bu yulduziga ustiga bir marta bosamiz. Hamda do'stlar mana bu yerdagi figuralarni bittasini ustiga bosamiz do'stlar. Misol uchun mana bu lampochkaga. Endi qolgan ishimiz mana bu yerdan mundoq qilib olib kelsak bizga o'sha lampochkani chizishi kerak edi. Hayoq, uzr do'stlar, bizga bunaqa chizmas ekanmiz. Mishkani o'ng tomonini bosishimiz kerak edi. Buni ham mundoq ko'taroq qilib olamiz, hamda mana bu yerdagi sochim birortasi mana bunga plusga bosamiz. Endi mundoq qilsak bizga plusni chizib beradi. Mana ko'rib turganingizdek ajoyib bu g'aroyib, lekin nimagadir atrof nimagadir nuqta bo'lib qolayapti. Albatta keyingi videolarda do'stlar ushbu nuqtalarni yo'q qilishni ham ko'rsatib o'taman. Mana do'stlar, hammasi juda oddiy, hammasi juda oson. Albatta hosillarga tez bo'lib tushuntirgan bo'lib tuyulishi mumkin. Albatta keyingi videolarda birorta previewlarni tayyorlashni boshlaymiz do'stlar. Mana do'stlar, bugungi video shulardan iborat edi. Hammasi bo'ldi. Stillarni ham, gradientlarni ham Photoshopimizga o'rnatib oldik do'stlar.